Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bugungi обзор imizda 64 talik чини набор imiz, titan zar чини набор imizni обзор qilib o'tamiz. Овальный si shunaqa chiroyli to'rtburchak chiqqan. Faqatgina bitta набор qolgan. Bu набор da xarid qilganga Xudo xohlasa, mana bunaqa мартинка qo'shib beramiz. Eslatib o'tamiz, faqatgina bu chinimizdan bitta набор qolgan xolos, boshqa yo'q. Xo'p, bizga pichoq kerak bo'ladi albatta. Videomizga like, videomizga kommentariya, kanalimizga подписка, telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Обзор ini boshlaymiz. Choynaga ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Choynaga набор imizning ichida ikki dona bo'ladi, ko'rishlaring mumkin. Zari guli o'chmaydi, hech narsa qilmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Xo'p. Салатница si. Салатница si xuddi shunaqa chiqadi. Набор ning ichida 6 dona bo'ladi. Firmasi Albina, ko'rishlaring mumkin. Sifatlari juda ham a'lo. Xo'p, piyolaga o'tamiz. Piyolasini ko'rishlaring mumkin. Shunaqa необычный dizayn. Albino firma. Piyolasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. 12 dona. Xo'p, kosasi. Kosasini ham ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Zari guli o'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Kosasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Доставка xizmatimiz mavjud emas. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlari mumkin. Xo'p, oltili tarelkasi ko'rishlari mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Oltili tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Xo'p, pichog'imiz. Ko'rishlari mumkin mana. Hech narsa qilmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Oltili tarelkasi набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Bunisi mana, bunisi 7li tarelkasi, ko'rishlaring mumkin. Juda ham ajoyib, juda ham chiroyli. Videomizga like va kanalimizga подписка bosishga arziydigan обзор bo'lyapti degan umiddamiz. Xo'p, 7li tarelkasi ham набор ning ichida 12 dona bo'ladi. Aylantirib qo'yib tashladik, mana ko'rishlaring mumkin. Hech narsa qilmaydi, zari guli o'chmaydi, sifatiga garantiya beriladi. Xo'p, 7li tarelkasi ham 12 dona bo'ladi. Набор ning ichida osh tarelkasi ko'rishlari mumkin. Juda ham chiroyli, juda ham ajoyib. Osh tarelkasi набор ning ichida 4 dona bo'ladi. Eslatib o'tamiz, 4 dona bo'ladi. Xo'p, овальный si. Овальный sini ko'rishlaring mumkin. Juda ham chiroyli chiqqan, juda ham ajoyib to'rtburchak. Ассорти tersalaring, mevani chiroyli qilib qo'ysalaring, juda ham chiroyli turadi. Овальный si набор ning ichida 4 dona bo'ladi. 4 dona bo'ladi. Xo'p. Osh tarelkani joyiga qaytarib qo'yib qo'yamiz. Bu набор imizni narxini 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. 1 million 200 ming so'm. Bunga bonus sifatida ko'rishlari mumkin. Мартинка miz. Shu мартинка mizni qo'shib beramiz. Sifatlari juda ham ajoyib, juda ham a'lo. Bir pachka мартинка qo'shib beramiz. Bitta pachka ichida 6 dona bo'ladi. Do'konimizga kelib, ko'rib, ushlab, sifatiga ishonch hosil qilib, xarid qilishlaringni tavsiya beramiz. Xo'p, yana bir bor eslatib o'tamiz. Bu 64 talik набор imiz narxini 1 million 200 ming so'm qilib beramiz. Qo'shimchasiga bu мартинка ni qo'shib beramiz. Telefon raqamlarimiz 97 628 88 08, bemalol aloqaga chiqib ma'lumot olishlaring mumkin. Do'konimiz manzili Qo'qon Farobiy bozori, 20-do'kon. Kelib, ko'rib, ushlab xarid qilishlaringni tavsiya beramiz. Faqatgina bir komplekt набор qolgan. Faqatgina shu набор imizga amal qiladi bir pachka martinkamiz. Rahmat, sog' salomat bo'linglar, biz bilan bo'lishda davom etinglar.